Faoliyati davomida biron marta ham yutqazmagan UFC jangchilarini bilasizmi? Bilmasangiz, videoni oxirigacha ko'ring va videoga bir dona like bosib qo'ying. 4-o'rinda Hamzat Chimaev. Uning hisobida 15 ta g'alaba va 0 ta mag'lubiyat. O'rta vazn toifasining dahshatli jangchisi. Shu paytgacha oktagonda biror marta ham parterga qulatilmagan. 3-o'rinda Ilya Topuria. Uning statistikasi 17 ta g'alaba va 0 ta mag'lubiyat. Hozirda faol bo'lgan bu yengilmas jangchi o'zining kuchli zarbalari bilan oktagonni titratmoqda. Ikkinchi o'rinda Shavkat Rahmonov. 19 ta jang, 19 ta g'alaba. Eng dahshatlisi shundaki, Shavkat o'zining barcha 19 ta jangini muddatdan oldin yakunlagan. Ya'ni uning finish ko'rsatkichi 100% ni tashkil qiladi. Va nihoyat birinchi o'rinda afsonaviy Habib Nurmagomedov. Yengil vazn toifasining sobiq chempioni. Faoliyati davomida 29 marta oktagonga ko'tarilib, ularning barchasida g'alaba qozongan. Eng asosiysi, u UFCdagi faoliyati davomida deyarli biron bir raundni ham boy bermagan. Mana nima uchun u UFCning GOATi. Sizningcha, kelajakda qaysi o'zbek UFC jangchilari bu ro'yxatning birida turishi mumkin? Izohlarda yozib qoldiring va bu Sport Telegram kanaliga ham obuna bo'lishni unutmang.